qancha pul tiqilgan bilasizmi? Ko'rayotgan loyihamizni 2 yildan beri Olmaotada realizatsiya qildik. Har bir detallariga katta e'tibor berdik. Hamma bilan talashdik, har bir usta bilan tortishib qildik, lekin mehkiga kelganda surpriz bo'ldi menga. Ya'ni birinchidan loyihasini qilib berishdi bazisda, ikkinchidan detallarga yaxshilab e'tibor berishdi, uchinchidan biza обычный mebelchilarni kutardi, bu yoqda bizani kutib qolishdi. To есть qachon olib borib beramiz, yoki qachon qo'yamiz deb telefon qilishdi, oxirida olib kelib berdik. Nihoyat mana ko'rayotganingizdagi sifatni aytmasam bo'ladi, zo'r kostyumasi, xudo xolisiga vaqti zo'r, proyekt bilan ishlashadi, glавныйsi vaqtiga qattiq e'tibor bergan adekvatniy kompaniya sifatida menga juda yoqdi va ikkinchi loyihamizni ham sразу berib yubordik ishlamamizda. To'g'risi inshaalloh tush ketishda hamma loyihalarni birga amalga oshirish nasib qilsin. Bizga qolsa bu tumbani to'rtburchak yasashdan oson yo'q, lekin bizga qo'yilgan talab va bizdan kutilgan natija interyerdagi mebelni o'zidek qilib realizovat qilish. Proyekt mebel bilan ishlaganda sifati va muddati gapiriladigan narsa emas. Biz gapirmaymiz, amalda ko'rsatamiz.